www.hayol.uz taqdim etadi. FM 102 Didor radiosi dasturlarida seni sog'indim va albatta mana shunday sog'inchli insonlar qalbidagi eng shirin so'zlarini maktublarga bitib studiyamizga yo'llangan o'sha oq qog'ozga tushirilgan qalb izhorlarini o'qib eshittirishda davom etaman va geldiğim maktub qo'l ostimda. Assalomu alaykum Didor radiosi salomining boshlovchisi. Aleyküm assalom. Seni sog'indim deb nomlangan dasturingizga yo'llangan maktubimni qabul aylang. Maktub yo'llashimdan maqsad meni o'zga hayotga, to'g'rog'i, o'zgacha hayotga olib kirgan qizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sizni qanday hayotga olib kirgan deysizmi? Men avvallar janjalni, to'polonni pulga sotib olar edim. Meni dastimdan mahalla kuydagi yoshu qari maktabimizdagi qorovuldan tortib direktorgacha bezor edi. Qisqa qilib aytganda tekkanga tegib, tegmaganga kesak otadigan bezor edim. Lekin hayotimda sodir bo'lgan bir voqea meni tamoman o'zgartirib yubordi. Endi meni atrofimdagilar emas, o'zimni o'zim ham tanimay qoldim. Hech kutilmaganda maktabimizning eng go'zal qizining telefon raqamini qo'limga tutkazishdi. Men do'stlarimga u qizni yoqtirmasligimni aytsam-da, unga telefon qilishim lozimligini, u bilan bir bor suhbatlashib ko'rishim kerakligini aytishdi. Nimaga siz u qizni yoqtirmasdingiz deysizmi? Uni yurish-turishlari, kiyinishlari menda qandaydir g'azab uyg'otar edi. Do'stlarim meni ko'ndirishdi va men telefon qilaman deb va'da berdim. Maktabdan qaytgach do'stlarim berishgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qildim. Qizlarni telefonda jinni qilish meni shu oddiy hol edi. Sarvinozga ham aynan ermak uchun qo'ng'iroq qildim. Go'shakni ko'tarib salom bergan qizni ovozini eshitib bir zum nima deyishni bilmay qoldim. Chunki eshitilgan ovoz shunday mayin va maftunkor ediki, uni ermak qilishga jur'atim yetmadi. Beixtiyor salomiga riyoldim. U bilan suhbatlashishga qaror qildim. U odob bilan gapirar edi. Sarvinoz bilan gaplashishim, suhbatlashish men uchun o'shanda oson kechmadi. Bir amallab tanishib ham oldik. Men unga o'z ismimni o'zga ismda, ya'ni Ozodbekman deya o'zimni tanishtirdim. Chunki o'z ismimni aytsam, men bilan gaplashmaydi deb o'ylagan edim. U bilan 2-3 bor gaplashgach, men unga o'z ismimga ipsiz bog'lanib qoldik. U menga akam yo'q, aka bo'ling, men ham bu taklifga rozi bo'ldim. Chunki bizning oilada qiz bola yo'q edi. Shunday qilib u bilan aka singil ham bo'ldik, qoldik. Telefon orqali soxatlab suhbatlashar edik. Gaplashganim sari ko'nglimda ajoyib tuyg'ular ulg'ayotgan edi. Uning ovozini, gaplarini tinglash naqadar maroqli edi. Suhbatlarimizning birida oradan 4 oy o'tgach Sarvinoz menga tasodifan men sizni bir ko'ray dedi. Bu so'zga nima deyishni ham bilmay har narsani vaqti soati bor dedi. U esa menga siz kutgan vaqt qachon keladi? Men o'z akamni qachon ko'raman dedi. Sabrli bo'l, singlim dedi. Suhbatlashib bo'lganimizdan so'ng o'ylanib qoldi. Men unga o'zimni tanishtirgim kelar edi-yu, o'zimni tanishtirsam bir mehribon singlimdan ayrilib qolaman deb qo'rqar edim. Chunki meni kimligimni bilgach gaplashmay qo'yadi deb qo'rqar edim. Ehtiyotkor qildim-da, bir kuni maktabimiz eshigi tagida unga o'zimni tanishtirdim. Sarvinoz, singlim, sen telefon orqali mehribonim, jonimdan ortiq ko'ruvchi akam, bebahoginam deya ataydigan inson menman, Ulug'bekman dedim. U bir zum yuzimga tikildi-da, nima, o'z ismingizni aytgani uyaldingizmi? Dedi. Yo'q, o'z ismimni aytsam, kimligimni taniganingdan so'ng men bilan gaplashmay qo'yasan deb o'ylagan edim. Yuzimga tikildi-da, xurqingiz, chatoqligi bilan nom chiqargan bo'lsangiz-da, ko'nglingiz toza ekan, dedi. Samimiylik bilan va boshqa so'z aytmay mendan uzoqlashdi. Endi u men bilan telefonda gaplashmaydi, menga qo'ng'iroq ham qilmaydi deb qo'rqar edi. O'shanda. Yo'q, o'sha kuniyoq uning o'zi qo'ng'iroq qildi. Yoqimtoy bir qizni e'tiborini, hurmatini joyiga qo'yib suhbatlashish ko'ngilga qanchalik xush yoqishini bilsangiz edi. Olamga boshqacha nazar bilan qaray boshlagan edim. Endi hammaga yaxshilik qilgim kelardi. Avvalgi sho'xliklarimdan asar ham qolmagan. U meni doim akam derdi. Mening ko'nglimda esa unga ayta olmasam-da go'zal, pokiza muhabbat ulg'ayotgan edi. Bilasizmi,
bilasiz mi, 2 yil suhbatlashgan bo'lsam da bir birgina qo'lidan ushlamagan edim. Uning shahlo ko'zlariga kirmulgani o'zini kuch topa olmasdi. Uni hammadan qizg'onar edi. Hammadan qoladi bu ko'hna dunyo. Ham keksa ham go'dak. Muhabbat misol. Bilib bilmaslikka olamiz go'yo ayriliq abadiy. G'animat visol. Ko'zingni sevardim. Juda sevardim. Lekin uyalardim. Boqolmasdan tik. Oldingda boshimni egib turardim. Ortingdan termilib qolar edim tik. Muhabbat. Muhabbat shunday qudratli tuyg'u ekanki, u insonni har ko'ngil solar ekan. Oradan 2 yil o'tgach Sarvinoz menga qo'ng'iroq qildi-da, "Men sizga bir so'z aytsam xafa bo'lmaysizmi?" dedi. "Dilingiz og'rimaydimi? Mendan ranjimaysizmi?" dedi. "Yo'q. Xafa bo'lmayman sendan," dedim. To'g'risi aytadigan so'zlariga qisqayotgan edi. Xayolimga kelmagan gaplarni aytdi. "Mehribonim, menga to'y bo'lyapti," dedi. Uning turmushga chiqayotganligi haqidagi xabar menga yashin urgandek ta'sir qildi. Go'yoki kimdir ustimdan muzdek suv quyib yuborgandek bo'ldi. Undan bu so'zlarni kutmagan edim. "Sevgilim, meni tashlab ketishingdan, bir umrga ayrilishimni, uning shahlo ko'zlariga qaytib boqa olmasligimni o'ylasam, yuragim ezilardi, qalbim yig'lardi. Menga to'y bo'lyapti" degan so'zlarini eshitganimdan so'ng nima deyishni bilmay yig'lab yubordi. U meni ovutib o'zi ham yig'lab yubordi. "Sarvinoz, nega yig'laydi? Yoki Mehribon akasidan ayrilayotganligidanmi? Yoki u meni sevarmidi?" Bilmadim. Shu so'zlar hozir ham menga tinchlik bermaydi. O'zimni tutib olishga harakat qildim-da, unga "Singlim Sarvinoz, senga baxtdan taxt tilayman. Yaratgan Allohdan hech kimga nasib etmagan baxtni tilab qolaman. Baxtli bo'l, singlim," dedim-u yig'lab yubordim. Gapira olmay go'shakni qo'yib qo'ydim. U qayta-qayta qo'ng'iroq qildi. Javob bermadim. O'zimni yig'idan to'xtata olmas edim. Ko'targim kelardi go'shakni. Aytgim kelardi, so'zlagim kelardi. "Meni tashlab ketma," deya. Meni o'zgacha inson, rahimdil, oqyongil, qalbimda muhabbat tuyg'usini yoqqan inson sevgilimni tashlab ketishini o'ylasam, qalbim, vujudim, borlig'im, yuragim yig'lardi. To'y kuni ham yaqinlashardi. Menga taklifnomalar berdi. Bir emas, 2 dona taklifnoma. Taklifnoma bergan edi, u menga "Ko'p borib boring," deya iltimos qildi. Men "Albatta boraman. Albatta boraman," deya va'da berdim. U menga mehribonimni sog'inganimda to'yimni video tasmasida bo'lsa ham kulib turgan yuzingizni ko'rib turay," dedi. To'yga sovg'a salomlar oldim. Kiyojo'rani tabrikladim. To'y tugagach kimsasiz dalada achchiq ko'z yosh to'kdim. "Umid va orzularingiz amalga oshsin. Muhabbatdagi yoringiz vafoli bo'lsin. Ilohim, yo'lingiz nurlarga to'lsin. Doimo yuzingizda tabassum bo'lsin. Allohim o'zi sizga baxt saodat bersin. Gar falak gardishi aylanib bir kun Allohim taqdirni tutsa qo'limga, bevafolar yurtiga baxt qasrin qurib o'zim ketar edim mangu uyquga. Do'stlarim, qadrdonlarim g'amginligimni bilishar edi. Qandaydir maktab ham xomush edi o'sha davrda. Go'yoki mehribon, shohshodon insonlardan ayrilganlardek xafa edi. Men ham telba hayol.uz doim kulib yurardim. Sevgan insoningizdan ayrilish azob ekan. Telefon qo'ng'irog'i bo'lsa ko'nglim sevinchga to'ladi. Uni telefon qilmasligini o'ylasam ko'nglim quvonchdan tonadi. Mana to'yga ham 21 oy bo'lgan bo'lsa-da, hali hanuz unuta olmayman. Bir lahza xayolimdan ketmaydi. O, ilohim baxtli bo'lsin. Muxtarov Ulug'bek, Namangan shahri,
Mehmondo'st ko'chasidan maktub yo'llaganlar. Ko'zim kulib turar, yig'laydi qalbim. Muhabbat yo'liga sig'maydi dilim. Ishq degan bir balo tirnaydi qalbim. Ne qilay? Sarvinoz, seni sog'indim. O'zim ham o'xshamay qoldim o'zimga. Do'stim ham aldadi boqib ko'zimga. Aybim bo'lsa aytgin faqat yuzimga. Ne qilay? Sarvinoz, seni sog'indim. Men seni zor kutdim, intizor kutdim. Hatto qiyofangni unutib yozdim. Har qadam tovushga quloqim tutdim. Sen esa kelmasan, kelmasan hamon. Har bir o'tkinchini sen deb o'ylardim. Ko'zlarim yo'l qarab tolib ketdilar. Samoga cho'zilgan titroq qo'llarim samoda muallaq qolib ketdilar. Ko'zimdan oqsa-da marjon, marjon yosh. Boshim egib qolsam berolmay bardosh. O'zga qiz oldimdan o'tsa yonarman. O'shanda ham Sarvinoz, Sarvinoz, seni sevarman. Egnimda tursa-yu kuyovlik libos, nigohim bo'lsa-da baxtlarga xos. O'zgalar oldida kulib kuyarman. O'shanda ham Sarvinoz, sizni sevarman. Sarvinoz, sizni sevarman. Nahot endi uchrashmasmiz biz. Nahot endi hijron umrbod. Uzun tunlar o'rtanib yolg'iz, o kunlarni etajakmiz yod. Hayot bizni kech uchrashtirdi. Qovushmadi muhabbat va baxt. Visol bizga orzudir xolos, ayriliq ham achchiq bir ne'mat. Hadiya qilar sog'inch va g'urur, ammo shodman sevishmoq baxtin nasib etgan Tangriga shukr. Baxt tilayman. Baxt tilayman men 2 yoshga. Aylanganman bir bag'ri toshga. Achininglar ko'zdagi yoshga. www.hayol.uz. Eng yaxshi shou biznes va musiqa olaman.